Guliston mahallasini gullarning emas, balki ko'chatlarning makoni deb aytish mumkin. Sababi ushbu hududda mavjud 743 ta xonadonning barchasi ko'chatchilik bilan shug'ullanadi. Xususan Shuhratbek Yo'lbarsov ham ayni sohada 30 yildan beri faoliyat olib boradi. Mana shu 10 sotxlik yerda 150 gektar maydonni bog' qilishga yetadigan ko'chatlar mavjud. Shaftoli, olma, nok, o'rik, behi, gilos, xurmo kabi ko'plab mevalarning 10 xilgacha ko'chatlarini uchratish mumkin bu joyda. Barchasi mirishkorning mehnati natijasida bo'y cho'zayapti. Yashil makonlar ko'lamini kengaytirishda qahramonimizning ham hissasi katta. Sababi uning niholari nafaqat Andijon tuprog'ida, balki boshqa viloyatlar yerlarida ham bog'ga aylanyapti. O'zi ekish maydonimiz keng dalalarda bo'ladi. Bega bu savdo uchun mana iplarini har xil qilib sortlaymiz. Ko'k ipdagi valovoy 3-chi qo'qon gilos bo'lsa, qizil ipdagi bahor 2-chi pishar. So'rab kelgan sort chiqish kerakligi uchun har birtasini kelgan ko'cha daftarga tushirib boramiz. Hozir chamasi beda 100 gektar oshiroq yetadigan boqqa bu zagatovkamiz bor. Kuzda qadalgan urug'lar 1 yil ichida mana shu holga keladi va har biri o'rtacha 7000 so'mdan 20000 so'mgacha sotiladi. Mehnatining rag'bati mavsum payti yuzaga chiqadi. 150 mingdan daromad qilamiz. Ko'chatlarda asosiy yaxshi urug'larni olib kelib, bo'lmasa 106 degan padvoylarimiz bor maxsus. Hani tomir bilan keladigan yerni zo'r qilib tayyorlab turib, keyin ekilishiga e'tibor beramiz. Birinchi ekilganda ular havoga qaraladi. Havoda yog'ingarchilik bo'lmasa, ekiladi suv qo'yiladi. Yog'ingarchilik bo'lsa, suv qo'yilmaydi. O'g'itlarni berib boramizda, mashg'ulotga keladi bir yil ichida. Ko'chatlaringiz ekilgandan so'ng qancha muddatdan keyin mevaga kirishi mumkin? Baland bo'ylilar 3 yildan 8 yilga qadar meva keladi. U vaqti ko'proq ketib qolgan, bo'yicha ham bo'ladi. Mana 106, 109larimiz ekas keyingi yildan 1 kiloga qadar meva ko'rsataveradi. Ekkan yilingiz ham bir ekta ushlab qolish mumkin. Mirishkor mahalliy daraxt ko'chatlarini ko'paytirish bilan bir qatorda turli davlatlardan keltirilgan sara navlarni ham qalamchi qilib mahalliylashtirmoqda. Hozir mana slivamizda 10 tupcha qoldi. Bu bir serhardor bo'lib qoldi. Jami 1000 tacha ko'zab kelib ulatdik. Keyin pink ladyimiz bor. Bu ham tashqaridan yaqinda kirib keldi. Yilda bir xil, ikki xil sortlar yangilanib kirib kelaveradi. Demak, ular mahalliylashyapti. 70% bizga moslashyapti hozir. Bir dona daraxt ekkan inson hayoti davomida savob oladi deyishadi. Sababi uning mevasidan totganlar, soyasida pana topganlar dehqoniga rahmat aytadi. Suhbatdoshimiz esa 30 yildan beri ming-minglab hududlarni yashillikka burkadi. Yaxshidan bog' qoladi degani shu bo'lsa kerak. Issiqxonada qilish maqsadimiz martga do'r g'ora tugdirib, buni dehqonlar kelsa, o'zim tajribamni baham ko'rgim kelib, ashiga 1,5 mingta ko'chat suqdim, mana gullab qoldi. Mart 20-sida g'orasi ko'rinadi. Vasliddin aka Xo'jayev esa o'z xonadonidagi mo'jaz issiqxonada daraxt ko'chatlari yetishtirish bilan shug'ullanadi. E'tiborli tomoni, uning ko'chatxonasida turli xil shifobaxsh o'simliklar ham ko'paytirilmoqda. Bu shifobaxsh dorivor o'simliklardan chiqadi. Ifor hid asosan ko'proq mikroblarni, bu degani kasallikni yo'qotadi. Mashitda turganda ham rasa gullagan mahalda kirsangiz bir qandaydir boshqa olam kirgandek bo'lasiz. Mana mushk amba, hamma biladi mushk amba, lekin kam odam ko'rgan. Bu o'zidan o'ta noyob hid taratadi. Bu bor. Undan keyin mana o'zimizni qush tili Ibn Sino'ning kitobida yozilishi bo'yicha qush tili deb nomlangan gulimiz. Bu ham gul ochiladi, o'ta chiroyli bo'lib shunday oppoq bo'lib ochiladi. Ham qishin yozin 50 gradus sovuq qor muzli tagida ham ko'hnak holatda turaveradi. Buni shunday olib iste'mol qilib ketish ham mumkin. Choyga damlab ichish mumkin, suyuq ovqatlarga qo'shish mumkin. Yana bitta yangiligimiz bu chakandan olib kelib bir yil ko'paytirdik. Ko'pchilik chakandan tushunmaydi, bu ablipiha. Buni mevasini olib yeb yo bo'lmasa choyga damlab ichilsa ham ana shu ablipiha yog'ini bergan darajadagi natijani beraveradi. Yana goji olib keldik. Bu qon tomirlarida qon aylanishini yaxshilaydi, qon tomirlarini ichini tozalaydi. Ashini hisobiga odamda immunitet kuchayadi. Ozgina mehnat va yerdan unumli foydalanish, natija esa yaxshigina daromad. O'tgan yili mana shu bir sotxli issiqxonamizda 4000 ta tuvak parvarishlab biz 30 milliondan ortiqroq daromad olganmiz. Guliston mahallasida biror vaqtini zoyi o'tkazadigan insonning o'zi yo'q. Hamma dehqonchilik hadisini olgan. Katta-yu kichik qishin yozin mehnatda. Buning natijasida esa mahalla driveri shakllandi. O'z-o'zini band qilishda iz bosgan tajribasi yaratildi.